Prezidentimizning tegishli qarorlari asosida kambag'allikdan farovonlik dasturi asosida respublikamizda barcha obyektlarda qizg'in ishlar olib borilmoqda. Shular qatori Qoraqalpog'iston Respublikasida 98 ta obyektlarda ishlar olib borilib, yakunlanish arafasida turibmiz. Shular qatori Nukus shahrida 7 ta obyekt bo'lib turib, biz hozir Samonboy mahallasida 907 ta xonadonni suv bilan ta'minlash obyektida ishlarni yakunlash arafasida turib, bugungi kunda shu xonadonlarni kafolatli suv berish ishlari yakunlanmoqda. Qoraqalpog'iston Respublikasi Nukus qalasi Samonboy mahallasindamiz. Prezidentimizning arnovli qarori bilan Bo'zatov kanali bo'yida havuz ishga tushib o'tiribdi. Bu mahallamiz turg'unlarining qit'a yerlarini suv yetib borib, xalqni kambag'allikdan chiqaruvda bir ulkan ahamiyatga ega deb o'ylaymiz. Buning uchun prezidentimiz, respublika boshchilarimiz, suv xo'jaligi ministrligini, qurilishchilarga hammasini xalqimiz Samonboy mahalla fuqarolar jiyinini atnab o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz.